بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله قدرلي أموناتشلر بزلان تيني أبترغان بارتشالرغا الله تعالى هممز يخشلق دا جملسن بردملق دا جملسن سيز عزيزلرغا بر أزم أجن ألبتة خوش خبر بغن بر نرسان إدماغش يدم بو نرسان أنشاء يلردن بيرن نيات قلب يرغن يدم يعني o'zimning shaxsiy kanalimni, YouTube'da o'zimning shaxsiy kanalimni ochishni niyat qilib yurardim. O'zimning alhamdulillah shaxsiy kanalimni ochdim. Va siz azizlarni ham mana o'sha kanalga obuna bo'lishingizni so'rayman. Albatta, hozircha kanalimda hech qanday video yo'q. Bu kanalim asosan o'zimning shaxsiy hayotimga tegishli. Ya'ni kanalning nomini mening hayotim deb nomladim. Eliyorbek Erkinbek degan yozuv ostida bo'ladi. Bu kanalda o'zimning hayotimni, safarlarimni, voqelikdagi holatlarni o'rtoqlashib boraman. Albatta, bu o'zimning shaxsiy kanalimda odobga, hayotiy voqelikka tegishli bo'lgan ba'zi bir tarixlar, hadislarni aytib o'tamiz, lekin asosan o'zimning hayotim, o'zimning faoliyatim haqida siz azizlar bilan o'rtoqlashishni niyat qildim. Ancha yillar meni orzu qilib yurardim bu narsani. Ammo mana shu ushbu ilm ziyo kanalida, YouTube kanalida albatta diniy ma'rifiy narsalar qo'yilib boriladi. Nariga o'zimning kanalimda faqatgina o'zim hayotimga tegishli masalalar, oddiy hayotiy voqeliklar qo'yilib boriladi. Agar qiziquvchilar bo'lsa, ona o'sha kanalga obuna bo'lishingizni so'rayman. Inshaalloh zerikmaysizlar degan umiddaman. Mana o'sha narsani siz azizlarga yetkazishlikni niyat qilgan edim. Alhamdulillah Alloh taolo niyatimga yetkizdi. Inshaalloh siz azizlarni ushbu, ya'ni mening hayotim deb nomlagan kanalimda ham sizlarni kutib qolaman. Hozircha video yo'q kanalimda, sababi yaqindagina ochdim. Hali video qo'yishga ulgurmadim. Endi inshaalloh video qo'yishni boshlayman. Faqatgina ozgina obunachilar yig'ilishini umid qilib kutib turamiz. Keyin inshaalloh video qo'yishni boshlaymiz. Sayohatlarimni, o'zimni farzandlarim bilan bo'layotgan voqealiklarni inshaalloh yoritib boraman. Zerikmaysizlar degan umiddaman. Mana o'sha narsani aytmoqchi edik. Alloh taolo barchamizni hamjihatlikda birdamlikda jamlasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va taolo va barakotuh. Ushbu videoning ostida kanalimga o'tishlik uchun havola qo'yilgan bo'ladi. Ana o'sha havolaga kirib kanalimga bemalol obuna bo'lishingiz mumkin.